Menden nima qolar? İki misra şiir, İki sandıq kitap, Bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der? Men seni oylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan, iroq bo'l ohu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'laru, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha, chegarada turgandek ogoh. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u. Sezib turibman. Ko'kda kela yotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoirga vido aytishib. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'rarmanmi, a? Ayvondan odamdek kuzata olmadim. Kuz. To'ylar boshlandi. Yuragim pora, bitta qizimni ham uzata olmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar, mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan erkam. Mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimdek oppoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Gulim, yaqinroq kel. Qara, ne savdo. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xalos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga yorishsa yorsin, jism o'z ulfati jondan tonmoqda. Bechora jon endi qayerga borsin? Endi osmon yiroq, endi yer yumshoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Buni hayot derlar, unutma aslo. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan. Qalbimda ku faqat sen eding tanho. Qabrim ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizning sevgidan xotira bayroq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ayol qalbing bilan suv kech, olov kech. G'am kelsa boshingdan xushing uchmasin. Xudodan so'radim mendan keyin hech. Nomard kimsalarga ishing tushmasin. Ularning qo'lida hamisha tuzoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ishing tushsa inim, Muhammadga bor. Shoirlar ichida ishonganim shu. Biroz ichishini aytmasa agar, ko'ksi tiniq bola, halol bola u. Faqat sal soddaroq, faqat sal yoshroq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Jon so'ngi boshpana topar ekan ongda. U yurak ostida derdim men bo'lsam. Ajablanma agar ertaga tongda seni o'pib, o'shni quchoqlab o'lsam. O'tinchim tepamda yig'lama uzoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq.